Bugun ijtimoiy tarmoqlarda hamma ishda eng oson yo'llarni o'rgatuvchi qo'shtirnoq ichidagi maslahatgo'ylar ko'payib bormoqda. Tez boyib ketishni xohlaysizmi? Oson pul topish yo'llarini o'rgataman. Muvaffaqiyatli biznes sirlari, sayohatga oson ochiling kabi chaqiriqlar bilan turli vebinar va seminar treninglar o'tayotgan shaxslarning chiqishlariga har kuni duch kelamiz. Achinarlisi, bunday soxta trener va lektorlar maxsus bilim va tajribaga ega ekanligiga ham xabar. Endilikda bu kabi faoliyat qonunchilik bilan tartibga solinib, javobgarlik belgilanmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi tomonidan ayni masalaga qaratilgan qonun loyihasi qabul qilindi. Xo'sh, unda qanday masalalar ko'zda tutilmoqda? Albatta, bugun axborot texnologiyalari rivojlanib boryapti va aholimiz o'rtasida ushbu axborot texnologiyalaridan, internet tarmog'idan ma'lumot izlash va o'sha qaysidir ma'noda o'z bilimlarini orttirish ko'payib boryapti. Albatta, buni yoqlaymiz, chunki qaysidir ma'noda qulay va oson, chunki internetdan ma'lumot olish, o'qish, o'rganish, bilim orttirish oson. Lekin shu bilan birgalikda mana shu joyda o'zini bir daromad topish uchun aholini chuv tushirib, hech qanday bir qiymatga ega bo'lmagan ma'lumotlarni sotib, o'zini moddiy jihatdan pullarini ko'paytirib olish istagida bo'lgan infolyuttubozlar soni ham oshib boryapti. Shu sababli qasr ma'noda aholimiz, ya'ni iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish uchun mazkur faoliyat turini tartibga solish ehtiyoji bugun bor. Shu sababli ham mana shu qonun loyihasi ishlab chiqildi, ya'ni ma'rifiy faoliyatni tartibga solish to'g'risida. Ya'ni ma'rifiy faoliyat o'zi qanaqa faoliyat? U qanday tartibda amalga oshiriladi? Mana biz bilamiz, ma'rifiy faoliyat bu ta'lim shakliga kirmaydi. Davlat ta'lim standarti asosida amalga oshirilmaydi. Demak, ta'lim yo'nalishi emas. Xo'sh, bu faoliyat turini tartibga solish bo'yicha biz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ma'muriy javobgarlik belgilanyapti, ya'ni ma'rifiy faoliyat turi hisoblanmagan holda, qonunda belgilanmagan tartibda ma'rifiy faoliyat bilan shug'ullanish ma'muriy javobgarlikka sabab bo'lishi va ma'rifiy faoliyat bilan kimlar shug'ullanishi mumkin emas degan savollar yoki kimlar shug'ullanishi mumkin degan savollar mana shu qonun loyihasida ochib berilyapti. Undan tashqari mana Vazirlar Mahkamasiga vakolat berilyaptiki, o'sha ma'rifiy faoliyatni amalga oshirish tartibi, shakli, ya'ni qanday tartibda amalga oshiriladi, nechi sonli tinglovchi bo'lishi kerak, tinglovchilarni yoshi qanaqa bo'lishi kerak yoki o'tadigan lektor, o'sha informatsiya beradigan ma'rifiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi mutaxassis qanday bir malakaga, ma'lumotga ega bo'lishi kerak degan savollar mana shu Vazirlar Mahkamasi mana shu holatlarni belgilash bo'yicha qaror va nizom ishlab chiqilishi belgilab qo'yilyapti. Bundan aholi jabr ko'rgan, o'zidan o'sha jamiyatda turli xil manipulyatsiya holatlarini amalga oshirgan va shu sababli ham rivojlangan davlatlar bu faoliyat turini tartibga solgan. Jumladan mana Xitoy davlati. Xitoy davlatida agar tibbiyot bilan bog'liq, huquq bilan bog'liq yoki moliyaviy savodxonlik bilan bog'liq kontentlarni nashr etmoqchi bo'lsa, albatta platforma orqali, maxsus platforma orqali o'sha kontentni nashr qilishdan oldin o'sha yo'nalishdagi ma'lumotga ega bo'lganligi to'g'risidagi hujjatni taqdim etishi lozim bo'ladi. Agar u hujjat taqdim etilmasa va o'sha hujjatga ega bo'lmasdan turib ushbu yo'nalishdagi kontentlar nashr etilsa, bu javobgarlikka sabab bo'lishi belgilab qo'yilgan. Yoki mana demak, jamiyatga ta'lim berayotgan insonlarni kim ta'lim berayapti, qayerda ta'lim berayapti, qanday ta'lim berayapti, nima mavzuda o'qityapti degan savollar albatta bizni jamiyatimizdagi bir muhim yo'nalish sifatida huquqiy asoslari yaratilish ehtiyoji bor deb hisoblaymiz. Davlatimiz rahbarining qarorlari bilan aynan vebinar, onlayn trening o'tish bu o'zini o'zi band qilgan fuqarolar ro'yxatiga kiritilgan. Bilamiz, o'zini o'zi band qilgan fuqarolar ma'lum bir imtiyozlarga ega bo'ladi, ma'lum bir yo'nalishlarga ega bo'ladi. Lekin aynan bu faoliyat bilan shug'ullanuvchi fuqarolar mazkur ro'yxatdan ham o'tmaydi.
qilmasdan faoliyat amalga oshirayapti. Kimlar ma'rifiy faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega? O'sha mahalliy davlat hokimiyati organlari, o'zini-o'zi boshqarish organlari, jismoniy va yuridik shaxslar ma'rifiy faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi qonun talablarida nazarda tutilgan holda. Demak, bizning jamiyatimizda ham umumiy immunitet shakllanishi kerakda. Ma'lumot to'g'ri, noto'g'ri, foydali, zararli degan. Lekin mana shu immunitet shakllanishguncha ham qaysidir fuqarolarimizni umumiy jamiyatni yot g'oyalar yoki bir keraksiz zararli informatsiyalar orqali manipulyatsiya qilish jarayonini oldini olishimiz kerak. Shuning uchun ham mana shu qonun loyihasiga ehtiyoj sezilyapti. Ular oson va tez boyishni, oson va tez baxtli hayotni va'da qilishadi. Ular o'zlarini natijalarini go'yoki o'tsiflar orqali ko'rsatishadi. Mana meni seminarimga keldi, boyib ketdi. 10 kunda millionlarga ega bo'lishni istaysizmi? 10 kunda baxtli hayotni istaysizmi? Yoki siz sayohatga ochiling kabi kontentlar o'sha, ya'ni go'yoki natijalarini ko'rsatib ular aksiyalar e'lon qilishadi. Siz seminarimizda 10 ta joy qoldi. Mana 10 ta joyga aksiya e'lon qilamiz degan bir informatsiyalar orqali, ma'lumotlar orqali aholini o'ziga ko'proq jalb qilishni istashadi. Va shu orqali biz infolyutubozlarni ajratib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Qonun qabul qilinishi ushbu faoliyat turini tartibga solishga, huquqiy bo'shliqlarni to'ldirishga va aynan ma'rifiy faoliyat bo'yicha taqiqlangan holatlar sodir bo'lganda, umuman ma'rifiy faoliyatga kirmaydigan bir faoliyat turi bilan shug'ullanganda yoki qonun talablariga rioya qilinmasdan mana shu yo'nalishda faoliyat olib borganda ma'muriy javobgarlikka sabab bo'lishi bo'yicha huquqiy asoslar yaratilyapti.